Qanday qilib firibgarlar yangicha usul bilan Telegram akkauntingizga kirib olishadi? Telefon apparatingiz josuslik qilayotganini qanday qilib bilib olish mumkin? Firibgarlar kundan kunga sizning Telegram akkauntingizga kirishning yangi yo'llarini o'ylab topishadi. O'zi ularga sizning akkauntingiz nimaga kerak? Albatta barchasi pulga borib taqaladi. Firibgarlar sizning ishonchingizni suiiste'mol qilishadi. Yoxud ular akkauntingizga kirib olib, yaqinlaringizga yoki Telegram guruh kanallaringiz bo'lsa, ularga sizning nomingizdan turli pul yechib olish usullari yashiringan spam xabarlarni yuborishadi. Natijada esa sizga ishonadiganlar ularning tuzog'iga tushib qolishlari yoki ular o'rnida siz bo'lib qolishingiz mumkin. Telegram akkauntiga kirishning faqat birgina yo'li bor. Telefon raqamingiz va unga keladigan kod. Firibgarlarga aynan shu ikki narsa kerak. Ayniqsa kod. Firibgarlar esa bularni turli yo'llar bilan olishga harakat qilishadi. So'nggi paytlarda ular bunday ma'lumotlarni boshqalar Telegramda siz haqingizda nima deyishayotganligini va kimlar biz va kimlar sizning xabarlaringizni tarqatayotganligini aniqlab berishni va'da qiladigan soxta botlar orqali olishayotgani oshkor bo'ldi. Bot sizdan telefon raqamingizni so'raydi, keyin esa sizga kelgan kodni qarabsizki, ular akkauntingizda. Ta'kidlash joizki, Telegramda kimlar sizning ortingizdan kimlar gapirayotganini yoki kimlar sizning xabarlaringizni boshqalarga uzatayotganligini bilishning iloji yo'q. Shunday ekan, bunday xizmatlar taklif qiladigan botlardan aslo foydalanmang. Agar siz akkauntingizga begona qurilmadan kirib olinganligini payqasangiz, darhol sozlamalar, xavfsizlik va maxfiylik qurilmalar sessiyalar bo'limiga o'ting va u yerdan o'zingizni notanish bo'lgan qurilmani olib tashlang. Bunday holatlardan himoyalanish uchun ikki bosqichli verifikatsiyadan foydalaning. Bunda akkauntga kirish vaqtida keladigan koddan keyin yana siz o'rnatgan maxsus parol so'raladi. Uni siz sozlamalar, xavfsizlik va maxfiylik ikki bosqichli verifikatsiya bo'limida yoqishingiz yoki o'chirishingiz mumkin. Boshqa ijtimoiy tarmoq va messenjerlar kabi Telegram ham vaqti-vaqti bilan katta hakerlik hujumlariga duchor bo'ladi, ammo unda bunday holatlar uchun ko'plab himoya mexanizmlari mavjud. Akkauntlari buzilgan foydalanuvchilar esa ko'pincha Telegramni himoyasi zaifligida ayblashadi, lekin aslida muammo ularning o'zida raqamli savodxonlik yo'qligida bo'ladi. Shunday ekan, akkauntingizni ehtiyot qiling. Telegramni o'g'ri tutmang. Shu o'rinda siz uchun yana bir foydali ma'lumot. Smartfoningiz josuslik qilayotganini qanday bilish mumkin? Smartfoningizda shaxsiy ma'lumotlarni uchinchi shaxslarga uzatishi mumkin bo'lgan juda ko'p dasturlar mavjud. Bu sizning joylashuvingiz, shaxsiy xabarlaringiz, kontaktlaringiz yoki hatto hisob raqamingizdagi ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Bu haqida Game4Me platformasi guruhi rahbari Vage Zakarian quyidagilarini ma'lum qildi. Mutaxassis aytishiga ko'ra, smartfoningiz birovlar foydasiga ishlayotganini quyidagi belgilardan bilib olish mumkin. Qurilmaning kutilmagan haddan tashqari qizishi, internet trafik iste'molining sababsiz o'sishi, batareyaning tez quvvatsizlanishi. Bundan tashqari sizda o'zingiz bilmagan holda o'rnatilgan josuslik dasturi mavjudligini diqqat bilan kuzatib boring. Negaki tajribali firibgarlar sizga bildirmagan josuslik dasturi orqali maxfiy ma'lumotlarni masofadan turib olishi mumkin deya xulosa qildi ekspert. Bunday firibgarlar nafaqat oddiy insonlarning telefonlariga kiber hujumlarni amalga oshirishadi, balki katta-katta davlatlarning xavfsizlik tizimini bir necha marotaba buzib kirishga va ularni sarosimiga tushirib qo'yishga erishmoqda. Masalan, bir necha yil avval Germaniyaning Anhalt-Bitterfeld okrugida hakerlar hujumi sababli favqulodda vaziyat e'lon qilindi. Bu Germaniya tarixidagi ilk ana shunday voqea hisoblanadi. Okrugning kompyuter tizimi kiber hujumga uchragan. Natijada ma'muriyat faoliyati 2 haftaga to'xtagan. Bu davron vaqtida ijtimoiy va boshqa to'lovlarni to'lashning imkoni bo'lmaydi. Darhol favqulodda vaziyat rejimi tezkor chora ko'rgan. Yana bir yirik hakerlik hujumi 2021-yilda hakerlar 500 milliondan ortiq Facebook foydalanuvchilarining shaxsiy ma'lumotlarini e'lon qilib yuborishdi. Ma'lumotlar 533 million kishining telefon raqamlari, to'liq ismlari, manzillari, tug'ilgan sana va biografik ma'lumotlarini o'z ichiga olgan. Ayrim ma'lumotlarda elektron pochta manzillari ham berilgan. Bunday hujum mazkur yilda ham sodir bo'ldi. GBC USA kompaniyasi dunyodagi eng yirik go'sht ishlab chiqaruvchi Braziliyaning GBC CA kompaniyasi filiali hisoblanadi. Kompaniya 2021-yilning 30-may kuni kiber hujumga uchradi. Natijada kompaniyaning Shimoliy Amerika va Avstraliyadagi bo'linmalari axborot tizimida jiddiy uzilishlar paydo bo'ldi. Shundan keyin kompaniyasi hakerlarga 11 million dollar to'laganini ma'lum qildi. Bu kompaniyamiz uchun juda og'ir qaror bo'ldi, ammo mijozlarimiz uchun ehtimoliy xatarlarning oldini olish uchun ushbu qaror qabul qilindi deya izoh berdi kompaniya vakillari. Biz tezkor zamonda yashamoqdamiz. Telefon apparatingiz, ijtimoiy tarmoqlardagi profil va akkauntlaringizni firibgarlardan asrang. Ehtiyotkorlik hech qachon zarar qilmaydi.